Top. Assalomu alaykum, qadrbaland qadrdonlarimiz. Bizda hozir bitta chiroyli Matislarimiz bor. 2004-yil, Ag'bag'da kraskasi bor. Tashqaridan ko'rinish holatlari. Gazi bor, ha? Metan gazlari bor, balonlari yaxshi. Ichki salonlarni ko'rsatamiz. Top, super. Salon holatlari. Hop, yurgan kilometr 148 000 yurgan mashinamiz. Ko'rinish holatlari. Mana salon holatlari. Hop, 2004-yil, 4 ta baloni yaxshi, gazi bor, 159 000 yurgan. Kraskasi avvaqda bor. Kelishtirib beramiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Telefon nomerini aytib oling, Dostonbek. 94lik. 764. 60-60 ha? 62. 60-62 ha? Qiziqqanlar aloqaga chiqib ko'rasizlar.